Assalomu alaykum hammaga, kanalimiz a'zolariga. Xudo xolasa navbatda suyuramiz. Andijonga yetyapti. Andijon qayerga edi aka? Andijon marhamatga Yazovul suyuramiz yetyapti. 10 ta qolpi bilan 1 tonnali suv, 110 litrli suv ten shavlan bo'chganmiz. Girasidalarni mana chiroyli holatda mishalkalarimiz. Shavlanizga aramiz mana. Qo'lda ro'shnalanadi bu. Komplet holatda ketyapti. 10 ta qolpi bilan zakaz berishga kelamiz. Xuddi seriyali spina bilan apparatimiz ham ketyapti. Riskasini ari mashinaga sig'may qo'lga yuklab bordik mana. Universalisi 10, 20, 30 xohlagan razmer qilib kesib-kesib olaveradi. Bir komplet pina bilan apparati bilan olgan ekanmiz buni. Bu yerda santexnikalari mana, latok tumbalishlari, pina generatori mana. Bu yoqqa listlarni solib qo'yganmiz. Bu ham xuddi yerga ikkalasi bitta odamga ketyapti. Ekranda raqamlarni qoldiramiz. Pina bilan Yazovul sunasi kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar bemalol.